Mana shu yerda ayollarimiz haqida juda yaxshi gaplar bo'ldi, tabriklar bo'ldi. Men ham o'z nomimdan shu yerda turgan hamma shu opa singillarimizni chin qalbimdan tabriklayman. Ularga uzoq umr, sihat salomatlik. Biz erkaklarni baxtiga sizlar doim sog' bo'linglar. O'zbek ayollari doim go'zal bo'lsin. Go'zal bo'lgan bundan buyog'i ham go'zal bo'lsin. Sen var, mukaddes sen, mukaddes sen, mukaddes sen.